Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan texnikalaringiz, agregatlaringiz, avtomobillaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalar bilan birin-ketin tanishib chiqamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Neva mashinamiz sotiladi. Bu mashinamizning manzili Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida. Mashinamizni holati a'lo darajada, hech qanday xarajati yo'q, olasiz, minasiz, ishga tayyor, soz holatda. Ishlab chiqqan yili 1985-yil ishlab chiqarilgan. Qolgan yana batafsil ma'lumotlariga ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilib, akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Narxini 5000 dollar deb aytib o'tishgan, marhamat. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun mashina izlab yurgan do'stlaringizga podelisiya qilib qo'yishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ83 korzal traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizda qara motor qo'yilgan, hech qanday xarajat yo'q, ishga tayyor, korobka skorsdan ajratmaydi. Balonlar 1538 manzil Samarqand viloyatida ekan. Texnikamiz holati a'lo darajada, xullas ishga tayyor, soz holatda olasiz, minasiz, ishga tayyor. Ishlab chiqqan yili 1990-yil ishlab chiqarilgan akalar. Narxi yekiladigan bo'lsak, narxini 60 million yana ozmos kami bor o'tib beramiz deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumot uchun aloqa uchun nomerlarga telefon qilib, akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalish uchun laykni ayamaysiz degan umiddamiz. Do'stlaringizga podelisiya qilib qo'yishni unutmang. Sotiladigan texnikalaringiz, avtomobillaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'laning. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ83 korzalli traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manzilga keladigan bo'lsak, manzil Jizzax viloyati Do'stlik tumanida ekan. Texnikamiz holati a'lo darajada. Hech qanday xarajat yo'q, yurib turgan texnika, olasiz, minasiz, ishga tayyor, soz holatda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 65 million yana kami bor deb aytib o'tishgan. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumotni akamiz huzuridan olishingiz mumkin. Qasini bir ishlating. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan mayda kabina ich g'ildirak traktorimiz ham sotiladi. MTZ80 texnikamiz Samarqand viloyatida ekan, Payariq tumanida. Korobka zandimoslar qilingan, balonlar 50-60%. Xullas texnika ishlab turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Narxini 45 million ozmos kami bor, ekrandagi raqamlarga yana telefon qilib, batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Aloqa uchun nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni hamma joyi radnoy, qara motor qo'yilgan, zadnemosda ovozi yo'q, Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan texnikamiz.
Narxini 33 million yana ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizning o'zidan olishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun bir donadan like bosib, do'stlaringizga podlisiya qiling. Sotiladigan avtomobil texnikalaringiz, traktorlaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni sotishga yordam qilib yuboramiz. Olexga, Avtoelon o'ziga YouTube'ga reklama qilib beramiz. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari kanalimizga xush kelibsiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan texnik agregatlaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube kafedan o'ziga Olexga qo'yib reklama qilib sotishga yordam beramiz. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Herson rusumli apparatimiz sotiladi. Bu apparatimizni manzil Samarqand viloyati Tayloq tumanida Herson 9 holati radnoy svijji ishga tayyor soz holatda narxiga keladigan bo'lsak, narxini 125 million yana narxidan o'tib beramiz deb aytayotgan akalarimiz telefon qilib so'rashingiz mumkin. 91. Batafsil ma'lumot uchun yana ekrandagi raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roligimizni oxirigacha ko'rsangiz, hamma narsalarni videolarni qo'yib ko'rsatganmiz. O'rayotgan jarayonlari, hamma narsasi bor akalar. Zanjirlari hammasi zavodda ko'rib, qanday kelgan bo'lsa shunaq turibdi. Tozalaydigan organlari, valiklari, shopkalari. Mana bu yerda ozgina perezelka qilganmiz. Dom batareyasi yo'q. Hozir ko'rsataman. Balonlari ham sostansiyasi zo'r. Mana bu yerda setka qilingan. Sota tushayotgan joyiga dom batareyasini oladi. U yerda sotani olib chiqayotgan shinakka ulangan. Состояниесі идеальный. Шунда ола ildiradi, ketaveradi. Hamma organlar radnoy zavodskoy turibdi. Mana bu yerda pichoqlari. Pichoqlari ham sostansiyasi idealni turibdi.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan selka apparatimiz ham sotiladi. Turkiyada ishlab chiqarilgan UzDeman holati a'lo darajada yangi holatda turibdi. 40-50 gektarlar ekkan deb aytib o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 95 million yanada ozmoz kamaytirib beramiz deb aytib o'tishgan. Bizning kanalda nomidan telefon qilsangiz, yanada kamaytirib berishadi. Qolgan ma'lumotlarni yana ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilib yana akamiz bilan bog'lanib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Sotiladigan texnika agregatlaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib sotishga yordam qilib yuboramiz. Avtoelonuz Alex YouTube'ga qo'yib. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kelpartura apparatimiz ham sotiladi. Makkalarni yanchib o'raydigan apparatimiz. Davlinnalar ham vabshe o'dar. Oladiganlar bo'lsa marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati Tayloq tumanida. Ishga tayyor soz holatda, hech qanday xarajati yo'q. Daje pichoqlarigacha o'tkirlab qo'yilgan. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Narxi 39 million yana kelishtirib beriladi.